tushda jambil tog' rayhon ko'rish. Ibn Sirinning ta'kidlashicha, tushda jambil hidlaganini ko'rsa, ilm va ogohlik sohibi bo'lgan muborak va mo'min o'g'il tug'ilishiga dalildir. Tushda jambilni joydan yulib olganini ko'rsa, o'g'li bemor bo'lishiga ishoradir. Agar farzandi bo'lmasa, o'ziga g'am anduq yetishiga dalildir. Tushida o'ziga qarashli bo'lgan yerda ko'plab jambillar o'sib yotganini ko'rsa, uning yonida solih kishilar ko'p bo'lishiga ishora bo'ladi. Yana shuningdek, tushdagi jambil o'simligini ko'rish oila ahlini yaxshi ko'radigan kishi bo'ladi. Tushida jambilni yashil rangda ekanini va o'ziga qarashli yerda o'sganini ko'rsa, ahli oilasidan kimdir uni sevishiga ishora bo'ladi. Agar jambilni sarg'aygan va so'lgan holda ko'rsa, tush ko'ruvchi, buzg'unchi va badbaxt bo'lishiga ishoradir. Ko'rgan tushlaringiz ta'birini bilmoqchimisiz? Unda kanalimizga obuna bo'ling va kunlik video lavhalarimizni o'tkazib yubormang.